Assalomu alaykum aziz muxlislar, Futbol Time kanaliga xush kelibsiz. Hozirda o'z layklarini bosayotgan obunachilarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Kanalimizga obuna bo'lib qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yishingizni so'rab qolgan bo'lar edik. Barchaga sog'lik salomatlik tilagan holda biz videolarimizni boshladik. Assalomu alaykum, qadrli Futbol Time kanalining aziz va qadrli obunachilari. Futbolchi nutob loyihamizning navbatdagi g'olibini ham biz aniqlab oldik. Ko'plab muxlislarimiz har galgidek o'zlarining to'g'ri va aniq javoblarini izohlarda yozib qoldirdilar. Buning uchun ularga alohida tashakkurlarimizni aytib qolamiz. Ammo ular orasida birinchilardan bo'lib Qudrat Abdurimov ismli obunachimiz futbolchini topib g'olib bo'ldilar. G'olibimizni chin yurakdan g'oliblik bilan tabriklaymiz. Bu futbolchining ismi esa Sardor Azmun edi. Barcha obunachilarimizga ishtiroklari uchun yana bir bor o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Futbolchini top loyihasi esa davom etadi. Bu futbolchi Manchester United jamoasi a'zosi. Bu futbolchini birinchi topgan obunachimizni esa keyingi videoda aniqlab olamiz. Demak, sizda hali vaqt bor. O'z imkoniyatingizni qo'ldan boy bermang. Agar sizda futbolchi haqida to'g'ri ma'lumotlar bo'lsa, uni darhol izohlarda yozib qoldiring va bizning loyihamizda g'olib bo'ling. Biz esa hammaga omad tilagan holda davom etamiz. Veretu Mourinho Roma mentalitetini o'zgartirdi. Roma bosh murabbiyi Joze Mourinho shu hafta oxirida birinchi jiddiy sinovdan o'tadi. Bo'rilar Juventusga qarshi maydonga tushadi. Rimliklar yarim himoyachisi Jordan Veretu bo'lajak uchrashuvga nisbatan ijobiy munosabatda. Uning fikricha murabbiy tufayli futbolchilar ma'naviy jihatdan kuchli tayyorgarlikka ega bo'lishmoqda. Veretu jamoaga raqib nomi bosim o'tkazmasligi kerak deb o'ylaydi. Mourinho Roma mentalitetini o'zgartirdi. U bizda doim g'alaba qozonish istagini uyg'otgan. Mashg'ulotlarda biz uning talablarini qondirish uchun kuchliroq ishlayapmiz, deydi Veretu. Shirerning Newcastle'dagi yangi ishi ma'lum. Taniqli insider Nikola Skira Alan Shirer Newcastle'ning yangi rahbariyatdan o'rin egallashini ma'lum qildi. Hozircha unga Newcastle'ning xalqaro elchisi lavozimi tayyorlab qo'yilgan. Oldinroq Shirerning sobiq xo'jayin Mike Ashley bilan kelishmovchiliklari bo'lgan. Afsonaviy futbolchi hatto bir muddat klub bosh murabbiyi sifatida ham ishlagan, lekin yakunda jamoa bilan 2009-yilda Premier Ligadan chiqib ketgan. Harry Kane transfer haqidagi mishmishlar haqida gapirdi. Angliya terma jamoasi va Tottenham hujumchisi Harry Kane Manchester City'ga o'tishi mumkinligi haqidagi mishmishlar haqida gapirib o'tdi. Mening fikrim mutlaqo aniq. O'zimni shu yerda ko'rmoqdaman. Tushundimki, atrofimda shovqinlar yetarli. Qachonki siz yuqori darajada ishlasangiz, ba'zida shunday bo'ladi. Men buni uddalay olaman, deydi Kane ITV kanaliga bergan intervyusida. Jahon chempionati 2022'da ofsayd avtomatik tarzda aniqlanadi. FIFA'ning futbolni rivojlantirish departamenti boshlig'i Arsen Venger Jahon chempionati 2022'dan boshlab ofsaydni avtomatik ravishda aniqlash tizimi joriy qilinishini aytib o'tdi. Biz qaror qabul qilishda, ayniqsa ofsaydni qayd etishda tezkorlikni oshirishda o'sishga erishishimiz kerak. 2022-yilgi Jahon chempionatida bu masalada juda tezkor qaror qabul qilishimiz mumkin. Natijada o'yin kamroq to'xtatiladi. Axir VAR'ni shunda ayblashayotgan edi. Katta ehtimol bilan ofsaydni aniqlash tizimi Jahon chempionati 2022'da avtomatlashtiriladi. Men buni sir saqlashim kerak, ammo bu hakamlikdagi navbatdagi katta yutuq bo'ladi, dedi Venger. Eslatib o'tamiz, Qatardagi Mundial 2022-yilning 21 noyabrdan 18 dekabrga qadar bo'lib o'tadi. Manchester United afsonasi haqida kino olinadi. Amazon Prime xizmati Angliyaning terma jamoasi va Manchester Unitedning sobiq futbolchisi Wayne Rooney haqida kino suratga oladi. Ma'lumotlarga ko'ra, kino 2022-yil boshida chiqarilishi rejalashtirilgan. Unda ingliz futbolchisining faoliyatidagi yuksalish va pasayish, u boshdan kechirgan bosimlar, shuningdek faoliyatida uchrashgan futbolchilarning mulohazalari ko'rsatiladi. Men odamlar shaxs sifatida yaxshiroq tushunishlarini istayman. Yosh futbolchi hayot davomida qiyin davrlarni boshdan kechiradi. Men esa uning ruhiy tushkunlikka tushgan paytlari haqida gapiraman, dedi Rooney kino haqida. Neymar Braziliyada bosim ostida qoldi. PSG futbolchisi Neymar sport formasi yomonligi sabab Braziliya terma jamoasida bosim ostida qolgan. Daryo Sport nashri bergan xabarda aytilishicha, Braziliya termasida o'z o'yinini namoyish eta olmagan futbolchi ko'plab muxlislar tanqidiga uchragan. Jamoa Kolumbiyaga qarshi bahsni golsiz durang bilan yakunladi. Bu o'yinda Neymar 30 marta to'pni raqibga boy berib qo'ygan. Qolaversa, Everton futbolchisi Eremi Mina bilan kurashni ko'p yutqazgan. Uning Parijdagi ishlari ham yaxshi emas. Xususan, hujumchi dastlabki 7 turda bitta gol va 2 assist ijro etgan xolos. Pirloning agenti Barsa bilan muzokaralar boshlanish arafasida.
Andrea Pirlo agentining aytishicha, murabbiy yaqin orada Barcelona bilan muzokara olib borishi mumkin. Menimcha Pirlo Juventusga qo'ldan kelganini qildi. Bu uning murabbiy sifatida birinchi yili. Hozircha Barcelona bilan hech qanday muzokara yo'q, lekin ular yaqin orada boshlanishi mumkin deydi sobiq futbolchining agenti TNT. Eslatib o'tamiz, Pirlo 2021 yil may oyida Juventus bosh murabbiy lavozimini tark etgan edi. Olivier Giroud: bu borada u mendan ancha yaxshi edi. Milan futbolchisi Giroud Kante haqida fikr bildirdi. U Talk Sport nashriga shunday deydi: biz ko'pincha shaxmat o'ynar edik. U mendan ko'ra ancha yaxshi edi. U meni ko'p marta yutgan, u juda ajoyib inson. U mag'lubiyatni yomon ko'radi va hamma narsani yutishga harakat qiladi. U maydonda taslim bo'lmaydigan futbolchi. U Chelsea va milliy jamoaga kerak o'yinchi. Ba'zida uni jahlin chiqarib hazillashib turardim. U o'z yo'lida davom etadi va e'tibor bermaydi. Insonlarga nisbatan mehribon va yordamga tayyor. U futbolchi va inson sifatida hurmatga loyiq inson. Kelayotgan turda Ngolo Kantening klubi Brentford maydoniga safar qiladi. Benzema Marca o'quvchilari o'rtasida Oltin to'p uchun so'rovnomada eng ko'p ovoz to'pladi. Ispaniyaning Marca nashri Oltin to'p sovrini uchun so'rovnoma tashkil qildi. Ovoz berish yakunlariga ko'ra Real forvardi Karim Benzema eng yaxshi natija qayd etdi. 33 yoshli fransuzga 38% inson ovoz bergan. Benzema PSG forvardi Lionel Messini 1% ga ortda qoldirdi. 3-chi o'rinda Bavariya forvardi Robert Lewandowski qayd etildi 14%. MU hujumchisi Cristiano Ronaldo 4% ovoz to'plagan bo'lsa, Chelsea xabiga Ngolo Kante 2% ovoz to'pladi xolos. Bardan bo'l Shoma: Mourinho Romaga ko'p gol uradigan futbolchi olyapti. Jose Roman yangilamoqda. Romaning eng raqobat kuchli nuqtasi hujum chizig'i hisoblanadi. Jose Mourinho bir hujumchi o'ynaydigan taktik qo'llamoqda va bu joy borlarning eng qimmat futbolchisi Temi Abrahamniki ekani kafolatlangan. Angliyalik hujumchiga o'rinbosar bo'lish uchun Eldor Shomurodov, Carles Perez, Stefan El Sharavi, Borja Mayoral o'zaro raqobatlashmoqda. Ular orasida bosh murabbiy ko'proq Eldor va Stefanga ishonch bildirmoqda. Shunga qaramay, Jose Mourinho jamoasi gollarining aksariyati yarim himoya vakillari tomonidan urilmoqda. Xususan A seriyadagi bahslarda maydon markazida o'ynaydigan Lorenzo Pellegrini va Jordan Veretout 4tadan, Genrikh Mkhitaryan 2 marta to'p kiritgan. Jami 5ta hujumchi hisobida esa 3ta nishonga tekkan zarba bor xolos. Mourinho jamoa hujumkorligini oshirish uchun Portodan ko'p gol ura boshlagan o'yinchi olishga qaror qildi. Portoning 24 yoshli futbolchisi Luis Diaz joriy mavsumni ajoyib o'tkazmoqda. 2 yil davomida Yevropa futboliga to'liq moslashib olgan kolumbiyalik futbolchi chempionatda 8ta uchrashuvda raqib darvozabonlarini 6 bor ojiz qoldirdi. Iste'dodli futbolchining samaradorligi Romadan tashqari Barcelona va Angliya klublari e'tiborini ham o'ziga tortmoqda. Porto bu o'yinchisi uchun daromadli taklif bo'lsa, uni qo'yib yuborishga tayyorligini bildirgan. Demak, Mourinho sobiq jamoasi rahbarlariga murojaat qilib, orzusidagi futbolchini olish imkoniga ega. Bu futbolchi arzon, lekin ishonchli ekan. Romaning transfer nishonlari qatoriga Sampdoriyada to'p tepayotgan polshalik Bartosz Berezinski ham qo'shildi. Jose Mourinho 29 yoshli himoyachini qishki transferlar davrida xarid qiladi. Genuyaliklar bilan amaldagi shartnomasi 2023 yilning yarmigacha davom etadigan futbolchining transferi bo'rilarga 6 million yevroga tushadi. Joriy mavsumda Berezinski 7 uchrashuvda maydonga tushib, himoyadagi vazifalarni uddalash barobarida jamoadoshlariga bir juft golli pas ham oshirdi. Bartosz Berezinski Polsha terma jamoasining ham yetakchi o'yinchilaridan biri hisoblanadi. Veretout yangi shartnoma oladi. Roma aksariyat futbolchilar bilan amaldagi shartnomani uzaytirmoqda. Yangi bitim oladigan o'yinchilar ro'yxatida fransiyalik legioner Jordan Veretout ham bor. Rim klubida 3-chi mavsumni o'tkazayotgan yarim himoyachi to'g'rilik mahoratini namoyish etib kelmoqda. Romadagi ilk mavsumida 33 uchrashuvda 6ta gol urgan Veretout o'tgan chempionatda 29ta bahsda raqiblar darvozasini 10 marta ishg'ol qilib, eng ko'p to'p kiritgan 2 futbolchidan biri bo'ldi. Joriy mavsumda u 7ta uchrashuvda o'z nomiga 4ta gol yozdirib qo'ydi. Klub rahbariyati uning 2024 yilning yozigacha davom etadigan shartnomasini maosh qo'shgan holda 2 yilga cho'zib qo'ymoqchi. Romaga Ajax yulduzi kerak. Roma e'tiborini Ajax himoyachisi Nusser Mazrauiga qaratdi. Bu futbolchining amaldagi shartnomasi yozda nihoyasiga yetadi. Marokashlik himoyachi o'z kuchini kuchliroq chempionatda sinab ko'rishga tayyor. Unga Romadan tashqari Napoli ham qiziqish bildirmoqda. Ma'lumotlarga qaraganda A seriyaning har ikki klubi vakillari Mazrauining agenti Mina Royola bilan aloqaga chiqqan. Mazrauy Ajax klubi tarbiyalanuvchisi hisoblanadi. U bu klubning asosiy tarkibida jami 113ta uchrashuv o'tkazib, 9 marta to'p kiritgan, 2 karra Niderlandiya chempionligiga sazovor bo'lgan.
Transfermarkt portali iste'dodli futbolchining transferini 18 million yevroga baholadi.